سلام بی بی سی ازبک کورسات اوغدا جهان و منطقه یانگلیکلاری من فیروز رحیمی من صلح انجمن عرفاسته بیانات چقرگان طالبان افغان حکومت بلن ایمس امریکا بلن توغردن توغره مذاکره آلب بارشنه ایدکن براق عملده طالبان زوراواندیکلردن وازگیچده من نیل دریاسدن فایدلنش بویچه تارتشوگلرده مصر و ایتیوپیا آرسده قالگن سودان نین اوزه سوگه احتیاجه آرتب بارماقده فوتبال سوریادکی اروش دهشتلرنی اونوتشگه یاردن بیرده مه؟ لبناندکی فوتبالچی سوریالی قاچقنلر حقیده لوحه کابلده اوتشی کتلی یادکن تینچلیک انجمن عرفاسه ده طالبان بیانات بلند چکن و افغانستاندکی معمالرگه تینچ یچیم تاپشی اوچن امریکا بلند مزاکره آلب بارشنی ایدکن بنده چقرقنی یقین آیلر کزاتلگن اوجملر آرتدن طالبان استراتیزدکی اوزگرش دیش ممکن امریکا طرفه طالبان بیاناتگه ایزا برمگن اما اوتمشده مزاکرالر افغان حکومت بلند بولشی کرکلگنی تاکید لب کلگن کابلدن فضل احمد یلغوز تفصیلاتلر بلند طالبان بیاناتتا افغان حکومت بلن ایماس بلکه امریکا قشمه ایالتلار بلن توغردن توغره مزاکره آلب بارلشگه تیارلگه بلدرلگن. این حال ده طالبان بو مزاکره اوچین قطردکی وکالتخانالارگه مراجعه قلشی کرکلگینی تاکید لگن. شنوندک امریکا بلن مزاکره آلب بارش افغانستان معاملارگه برهم بیرلشی اوچین اوتا مهملگ ارغلنگن. yaqinda amerika tashqi ishlar vaziri o'rinbosari xonim ils bbc bilan bo'lgan suhbatida tolibon muzokaraga rozi bo'lganda afg'on hukumati bilan uni qo'llab quvvatlashini ta'kidlagan edi 25 mamlakat ishtiroki bilan ertaga kobulda kobul konferansi bo'lib o'tishi rejalangan afg'oniston jamhur raisi muhammad ashraf g'ani kem qamrovli rejani sulh uchun va pokiston bilan muzokara olib borish uchun bu konferansda taqdim etmoqchi. Bugun tushdan keyin Jamhur raislik saroyining matbuot bo'lim mas'ullaridan Muhammad Horun Chaxonsuri matbuot anjumani uyushtirib, shartsiz muzokara olib borilishi kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, muzokara Afg'onistonda bo'lsa afzal yoki Afg'onistondan tashqari islomi bir mamlakat va yo ham Birlashgan Millatlar tashkilotining vakolatxonasiga bo'lib o'tishi muhimligini urg'iladi. کابلدن فضل احمد یلغوز ایده سیز لندندن بی بی سی یانگلیکلرنی تماشا قلماقده است. کنینگ باشقی خبرلر. روسیه ده مشقنینگ شرقی غوتا منطقه ده 5 ساعتلیک آتش کسم اعلان قلگن اما حالی حدود که یاردم اتکزلمگن. این پایت ده تینچ احال نینگ هم منطقه دن چکشگه ایزم بیرلمگن. کزاتوچولرگه کوره حکومت 2 انشاعتنی هوادن نشانگه آلگن. روسیه اوجوم چون سیانکارلرنی ایبلماقده. Human Rights Watch inson haqlari tashkilotiga ko'ra Chin hukumati Xinjiang mintaqasida yashovchi odamlar haqida ularga xabar bermasdan yoki roziliksiz ma'lumot to'plamoqda. Bunda hukumat zamonaviy kompyuter dasturlaridan foydalangan. Tashkilotning aytishicha tizim nishonga olgan ba'zi insonlar hapsga ham olingan. Genetik tadqiqotlar davomida 2 turdagi afrikalik fillarning mavjudligi aniqlangan. Fillarning bir-birlariga yaqin yashaganiga qaramay, Afrika o'rmonlari va afrikalik savana fillari 500 ming yil davomida o'zaro bog'lanmaganlar. Hozirda faqat 500 000 fil vahshda yashamoqda, ulardan har yili kamida 50 mingi avlanadi. Etiopiya, Sudan va Misr bu oy oxirigacha oralaridagi munosabatlarni taranglashtirgan Nil daryosiga oid kelishmovchiliklarni hal etishga qaror qilganlar. Etiopiya barq quvvatini ishlab chiqaruvchi yirik suv to'g'oni qurmoqda. Misr yangi to'g'on tufayli suv zaxiralari kamayishidan xavotirda. Ayni masalada Sudan ikki mamlakat orasida qolgan. Nil to'g'oni borasidagi ikkinchi lavhani tomosha qiling. Buyuk Etiopiya uyg'onish to'g'oni bitay deb qolgan. Afrikadagi eng yirik barq stationi allaqachon Nilni birlashtirdi. Sudan tez orada chegara ortidan keluvchi arzon barqqa ko'z tikkan. Ammo faqat bugina emas. Nilning suvlari Sudan sahrolarini hosildor bir yerga aylantiradi. O'tgan asrda bu yerda Britan korxonalari uchun paxta yetishtirilgan. Hozir esa chorva mollari uchun ozuqa yetishtiriladi va asosan Fors ko'rfaziga sodirot etiladi. Hozir mintaqa uchun g'alayonli damlar. Sudan Misr bilan bir necha 10 yillik bitimga ega.
Bugun esa suv iste'moli yuzasidan bir-birlariga chap bo'lishgan. Usama Davud Sudanning eng badavlat odamlaridan. Xartumda golf o'rgatish klublari va chorva oziqalari ishlab chiqaruvchi fermalari bor. Sudan uchun ajoyib voqealik. Bu yaqin o'rtada bunaqasi kuzatilmagan. Ham quvvat va ham bir xil miqdordagi suv kelib tursa, peshonangiz yorlaqagani shu bo'ladi. Arzon barq molxonalarni muzdek tutadi. Bir necha 10 yillik Amerika cheklovlaridan oyoqqa turayotgan Sudanning tezroq rivojlanishiga olib keladi. Ammo Misr bu to'g'onga keskin qarshi. Mintaqaviy raqobat hali Sudandagi Hiramlar davriga borib taqaladi. 2000 yil ilgari bu yerlarni Misr boshqargan. Nil ustidagi hukmdorlik almashib turgan. Endi esa Etiopiyaning ta'siri kuchayib bormoqda. Suv masalasi hamma yerda o'ta siyosiylashib bormoqda. Ammo bizning misolimizda bo'lgani kabi, bu kabi muammo uch davlatga taalluqli bo'lsa, rahbarlarning siyosiy istak va irodasi bilan unga yechim topish mumkin. Ammo diplomatik mojaro hal bo'ladigan ko'rinmaydi. Ko'k Nilning 85% suvi o'tuvchi va qurayotgan to'g'oni uning oqimini nazorat qilishga qodir Etiopiya va Sudanning Xartumdagi uchrashuvi quyi oqimdagi Misrni asabiylashtirmay qo'ymaydi. Endi esa sport olamiga o'tamiz. Afg'oniston kriket jamoasi West Indiesga qarshi bir kunlik tayyorgarlik turnamentiga maydonga tushgan. Afg'oniston hozirgacha 98 marta yugurishga qodir bo'lgan va 8 o'yinchisini qo'ldan bergan. Biroq Zimbabvedagi o'yin yog'mir tufayli to'xtatilgan. Afg'oniston jamoasi kelasi hafta saralash musobaqalarida ishtirok etishi ham kutiladi. Paris Saint-Germain futbol klubi hujumchisi Neymar Real Madridga qarshi Yevropa qahramonlar o'yinining so'nggi bosqichida qatnasha olmasligi mumkin. U oyog'ini yarasi tufayli o'ynashga qodir bo'lmaydi. Braziliyalik o'yinchi Marseyga qarshi o'yinda o'zini yaralantirgan. Futbol mavzusini davom ettiramiz. 1 milliondan ortiq suriyalik muhojirlar urushdan qochib qo'shni Lebnonda boshpana topishgan. Mamlakat shimolida joylashgan jamloqdagi muhojirlar futbol jamoasi tashkil qilishgan va mahalladagi turnirlarga ishtirok qila boshlaganlar. Javhar yulduzlari bilan tanishing. Qadamidan o't chaqnab turgan bu yigitlarni futbolga bo'lgan havas birlashtirgan. Biroq bu jamoa biroz boshqacha. Ularning barchasi suriyalik qochqinlardir. Abdulrahmon Saboh esa jamoaning yulduzi. 2 yil burun hukumat tomonidan qamoqqa tashlangach, Halabdan ketgan, talaba bo'lgan. Hozir kiyim-kechak sotadi. Ammo o'sha kunlarni unuta olmaydi. Dahshatli va shafqatsiz bir hayot edi. Juda ko'p azob chekdik. Oziq-ovqat, turar joy, qiynoqlar shart sharoitlarga chidab bo'lmas edi. Ularni so'z bilan ifoda qila olmayman. Bu jamloqda esa futbol bir ovunchoq. Ammo haqiqiy hayotda bu o'yinchilarga oson emas. Ish topolmay jonlari halak. Fahid Saad Addin jamoaning hujumchisi. Suriyada yaxshi tijoratlari bo'lgan, lekin qizi Alanna jamloqda tug'ilgan. Fahid hozir uning kelajagidan xavotirda. Agar qizim jamloqda qolsa, hayoti barbod bo'ladi. Uy joy va ish topsam, kelajagimizni yaratardim. Orzuim murabbiy yoki nomdor futbolchi bo'lish. Muhojirotda bu yigitlar go'yoki og'a inilarga aylanishgan. Hammalari bir kun kelib Suriyaga qaytishmoqchi. Ammo ular o'z orzularining hech qachon amalga oshmasligidan ham xavotirdalar. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling, YouTubeda bizni BBC Uzbek deya izlang va u yerdan biz bilan ham aloqa qurasha olasiz. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Ertagacha sog' amon bo'ling.